Ona dema mani. Mani ona dema. Sani tuqquncha it tug'sam bo'lmasmidimi? O'sha vafodor bo'lardi. Ona rozi, Xudo rozi. Men rozi emasman sandan. Sani xotinchingdan umuman rozi emasman. Nima umidlarda sani katta qildim? Yemi yedirdim, kiymi kiydirdim. Mana shuni rohatini ko'raman degdim. Rohatingni xotinchang ko'rib o'tiribdi. Onam bilmaydi deb o'yladingmi? Nima qilib xotiningni bekitib mashina olib kelding? A? Men senga aytganmidim, tin tiyininggacha qo'limga olib kelasan, pulingni bebirski ishlatmaysan degmidim. Bu xotining senga shunaqa narsalar oldiraverib, nafsi buzuq, biringni ikki qilmaydi. Juvanni men nimasiga uylangansan shuni, nimasi bilan yashaysan, abtini qara. Bolamni bir ikki bo'lsin, bolam yaxshi yashasin, bolamga bo'lsin, bolamga bo'lsin desam, san xotin qilib faqat xotinimga bo'lsin deysan. O'lib ketsa, suti bergan nari tur, ana u narsani bergan beri tur bo'lmay. Betginingdan olsin.